Salom do'stlar, qarshingizda KZ7 do'stlar, bugun bizlar Minecraft, lekin Bias Mini haqida do'stlar, baza quramiz. Bias Mini'da baza quramiz. To'g'rimi, Lord? Hozir do'stlar, server IP'si ko'z oldingizda mana meki biasmini.fun do'stlar. Lord kamroq gapirishga majbur do'stlar, majbur emas, gapirmoqchi, kamroq gapirmoqchi. Shuning uchun Rahimov, Rahimov, de. Do'stlar, Rahimov uzun kirdi. Rahimov. Ay Rahimov, darrov 5 sekundda shuni qiladi do'stlar. Islombek model do'stlar, juda ham ajoyib model xo'sh. Voy, nega emas ikkita o'yinchi? Boss PP. Anarxiya do'stlar, Survival yasalmoqda. 2 va 2ta juda ham ajoyib serverlar, hammasida o'ynab ko'rdim. Mini Games eng yoqqani va Anarxiya. Mini Games. Uzr. Xo'sh, KZ7 qani ko'raylikchi bular. Nima, qaysi? Nima o'ynayapti? Bedwars o'ynayaptimi yoki Xo'sh. Nima ham unda o'ynayapti? Qotyapti. Keyin 138 o'zi. Xo'sh, do'stlar, qani? Qaysi o'ynayapti ular? Bedwarsmi? Yo'q. Nintendo. Hech qaysi o'ynamayapti shekilli. Ha, o'ynamayapsizlarcha. Anarxiyada, bugun Anarxiyada video olmoqchiman. Anarxiya. Anarxiya beta 8 bo'ladi aytgancha. Anarxiya 1da yo'naltirildingiz. Hozir PvP ya hozir 2da 2 bo'lmaydi. Rahimov Uzan 1da. Ko'rishchi, Rahimov Uzan yozaylikchi. Okey, video olaman. Yordam berasizmi? Nechi? 7. 18 ping, lekin shunda ham keyinchalik. Ha, nima kerak? Yo'q, tepini oling emas. Set so'raymizmi? Voy, tana bir stapdan shuncha narsa. Qani moda bular bizga kerak bo'lib qolsa, silk toshi bilan kavlagan. Rahimov do'stlar juda ham ajoyib Minecraft, chunki u kimdir narsa so'rasa yoki bosh yana nimada Izamur. Voy, do'stlar, Izamurlik regionni kim ahmoq tashladi? Qaysi ahmoq? Bu bazamizda kerak bo'ladi bu Izamurlik region. Yo, Rahimov yozmayapti yoki yozishni istamayapti. Xo'p. Qaytib yozib ko'ramiz, tamom bir marta, keyin baza qo'shib boshlaymiz. Xo'sh. Kirka. Birinchi kirka. Shimon. Bunday qilib, bunday qilamiz. Qo'shilishcha RTP N. Nimaga RTP N ta do'stlar? Chunki menda RTP Worldga baza qursam, nimadir qotyapti. Umuman server ishlamay qo'yapti RTP. Ha. Bu RTP N ga umuman qotgani ham yo'q. RTP Worldga joyiga qotib qo'yapti. Voy, endi meni ko'chaga. Xo'sh. Bu yerga juda ham ko'p odam kelganga o'xshaydi. Odam bo'lmasa bo'ldi. Turmaylik, kitobchang bormi? Yo'q. Kirgachi, kirki. 2 kerak emas, bizga 1 kerak. O, как раз o'zi kimdir bizga taq orolcha yasab qo'yibdi demoqchi edim. Bu yer qaysi befarosat narsa yasab ketdi. Xo'sh, do'stlar. Baza qurish juda ham ko'p vaqt talab qilinadi. Sizlar zerikmayapsizlar degan umiddaman. To'g'riqda yoki yaxshiroq joyda quramizda do'stlar. Bitta endermencha o'ldirib yuborsakchi, jemshukchadan ishlaydi. O, ana nima deyiladi ana narsalar? Nima bo'lsa ham bizga o'sha narsa do'stlar. Pastida yoki baza quramizmi? Juda ham zo'r pul ishlash yo'li do'stlar. Xo'sh, videoni keyin mana shu narsani nima do'stlar? Bu narsa atdigan 10% chiqish ehtimoli. Disarm kebab. Wow, juda ham ajoyib. Bu narsalardan do'stlar bir atdiga bir stakcha qilib olgandan keyin videoni davom ettiraman do'stlar. Hozircha. Xo'sh do'stlar, mana ikkita do'stim, ya'ni Lord mening ukam va Shohu uning sinfdoshi bilan hozir bizlar mana shuncha narsani yig'ib oldik. Ha, voy. Bilmasam ko'ziga qaradimi deyman bu PvP'ni, ha? Do'stlar, shunchalik ham yomon bilan. Ay, o'ldim do'stlar, o'ldim. Ay. Endermandan o'lish, ha? Video nimaga ham, ay. Set xomam qo'ymaganman. Seni tepa tashiyman, o'g'il. Ol tepa. Ay. Ay, do'stlar. Hamma narsani berasan. Bular do'stlarimizga qancha pul berishini ko'rsatmoqchi esiz. Endermenni o'ylaman deb o'ylamagandim. Qachon uni ko'ziga qaradim? Yo'q, tasha hammasini. Kurslarni hammasini. Xo'sh do'stlar, men hozir ukam va men va Shohi juda ham ko'p o'sha hovuzni, yo'q, nima bo'lsa ham bu yer. Keyin do'stlar, bu yerda buni bu yer. Mana bu sandiqchani bosib, hammasini birdan sotamiz. 160. Yana baza qursa. Shohi mana ekan. Yo'q, deb bo'lmaydi. Mana shu yerda böyle baza quramiz. Men pastga ketyapman. Pauza do'stlar juda ham ko'p bo'ldi, lekin biz xudoga shukr bazani mana taqdim oldik. Shuguncha shu narsalar do'stlar, kelgusi videoni kuting va like bosing, kanalga obuna bo'ling. Do'stlar, sizlar bilan yana o'sha Ozodboyga bo'ldi. Xayr, salomat. Xayrlashib qo'ying, xayrli.